Yo'tali borlarga uy sharoiti, tabiiy giyoh aytib o'taman. Quloq soling va do'stlaringizga jo'natib qo'ying, birodarlar, bepuli. Allohning izni bilan sigir quyrug'i degan giyoh bor, mana, birodarlar. Hozir sezonni teryapmiz, birodarlar. Buni свежий sini agar topolmasanglar, bozorlarda borsangiz, hamma bozorda topiladi quritilgandan. Bir choy qoshig'ini 200 gramm qaynagan suvga damlaysiz 20 minut. Ertalab 200 gramm, kechqurun yotishdan oldin 200 gramm iste'mol qilsangiz, agar sizda yo'tal, ko'k yo'tal, bronxil astma, allergik yo'tal bo'ladi, tomoq yo'lida nima muammo bo'lsa, hammasini oldini oladi, birodarlar. Sigir quyruq giyohi mana shunaqa shaklda bo'ladi. Hamma joydan topsangiz bo'ladi. Do'stlaringizga jo'natib qo'ying, Xudo xohlasa, foydali bo'ladi, birodar. Sinovdan o'tgan, juda ko'pchilikka berdik, Allohning izni bilan yaxshi natijalar bo'lyapti, birodarlar. Mana Samarqand, Urgut tog'lariga giyohlar terib yuribmiz. Sigir quyruq giyohi mana shunaqa shaklda bo'ladi, gullab turgan payti.